xafa bo'ldingizmi? Xafa bo'lmanglar. Bu dunyo xafa bo'lishga arzimaydi. Har doim kulib yuring. Chunki kulish sizga yarashadi. Nimagadir muhtojmisiz? Uni yon atrofdagi odamlardan emas, buyuk Allohdan so'rang. Nega deysizmi? Chunki hech kim eshitmasa ham Alloh eshitadi-da. O'ksinmang, siqilmang. Dunyodagi hech narsa siqilishga ham, o'ksinishga ham arzimaydi. Tabassum qiling. Tabassumingizdan o'zgalarning dili yayrasin. Sabr qiling. Sabr og'riqlarni to'xtatuvchi achchiq malhamga o'xshaydi. Ham azob beradi, ham davolaydi. Xafa bo'lmang, ko'nglingiz og'rimasin. Do'stlik, sevgi rishtalarini uzmang. Chunki insonlarning orasidagi rishtalar arqonga o'xshaydi. Agar uzilsa, tugun qilmay ulashning iloji yo'q. Singan ko'za ming harakat bilan ham avvalgi holiga kelmaydi. Bir minutda 70 marta uradigan yurak, bir og'iz so'zdan parchalangan bo'lsa ham, uning umid bilan urishining o'zi bir quvonch-ku. Uryapti. Avvalgidek bo'lmasa ham, yuraklarimiz uryapti. Shuning uchun ham xafa bo'lmang. Tabassum qiling. Tabassum qiling.